To'liq professional ushbu utugimizni 490 ming so'mga profimarket.uzdan xarid qilishingiz mumkin. Buni xususiyatlari nimalardan iborat? Uni korpusi to'liq металлический, bu kun davomida tinmasdan ishlatsangiz ham ishlayverishini ta'minlab beradi. O'rtada tekstolit qoplangan bo'lib turib, bu issiqlik bu yoqqa o'tmasligini ta'minlab beradi. Termorегулyatori original, yaxshisi qo'yilgan, bir me'yorda bir xil ushlab beradi. Bu plastik materiallari bir-biriga sifatli yopishishini ta'minlaydi. Bu yerda ikkita o'chirib yoqish, sababi buni ichida ikkita qizdirish bor, ikki xil rejimda ishlab berishini ta'minlab beradi. Teflon qoplamali plastinka bu yerga yopishqoqlikni oldini oladi va bu plastmassa trubalar bu yerga yopishib qolmaydi, toza turadi. Buni насадка lariga ham teflon qoplama qoplangan. Bozorlarda buni kopiyasi xuddi shunga o'xshatib qo'ygan bo'lishi mumkin, lekin unga yopishib qoladi yoki qirilib ketadi. Bu esa оригинальный teflon qoplamasi bor, yopishmaydi. Bonusiga ichida перчатка si, o'zini ключ lari, metri, уровень i va qaychisi chiqadi. Oyoqchalari temirdan ishlangan bo'ladi va albatta гарантийный taloni bo'ladi ichida. Garantiyasi bor. Har bittasi 20 mm dan 63 mm gacha hamma насадка si набор ichida to'liq mavjud bo'ladi. Bozordan yana насадка qidirib yurmasligingizni ta'minlab beradi. Utugimiz to'liq hamma ishga mo'ljallangan, tindirmasdan ishlatishga mo'ljallangan, professional ustalarga mo'ljallangan. 490 mingga hozirroq xarid qilishni xohlasangiz, kommentda plyus belgisini qoldiring.